Assalomu alaykum, Chorva brend hamda Baraka Uz kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun haftaning muborak juma kuni, 2026-yil 14-avgust holatiga bizda ikki bosh sotiladigan zotli buqamiz bor. Biri Greenford simentalga смешанный bo'lgani. Biri limuzin, shvedga limuzin gibrid. Urug'. Ikkalasini ham bo'ylari 1.15. Yeb ichishlari, sog'liklari o'ta zo'r. Muammosi yo'q. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Narxlarni ham yo'lda qilib aytib beramiz aka, xudo xohlasa. Доставка larni qilib beramiz. Доставка larimizni Toshkentgacha qilib beraveramiz. Kelishsak, Samarqand va Buxoroga ham qilib beraveramiz. Доставка larni mabodo kelishib qolsak. Mana yuzlarini ko'rsatib qo'yaylik. Bo'laman degani. Ikkalasi ham tiniq. Biror yerda qo'tir po'tiri yo boshqa suyali yo'q. O'ta tiniq. Mana gardanlari. Bo'laman degan variantda. Bo'ylari tiniq, 1.15 chiqadi xudo xohlasa. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Puliga keladigan bo'lsak, 42 million 500 mingga Samarqandgacha доставка sini qilib beraveramiz xudo xohlasa. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.